O, buni hidi go'zal-ku, bu asal-ku. Qayerdan olgansizlar buni? Nima qilyapsan, kasofat? Men shu yoqqa ishga kirdim. Sani kim ishga oldi? Men ishga oldim. Ya, xo'jayin? Bor, ishing qilib. A, men Sergelidagi filialda emasman. Ha, Midgarodagi betonkadaman. Ha, Kelismosdan kelishcha. Kelavering, o'zim kutib olaman. Hop. Xo'jayin, o'g'ilchani uyga jo'nataveraylik, ishlamaydi-da. Ha, ishlayapti-ku. Ha, indamang, yosh bola chiniqadi, ishlayversin. Sumalakka o'tin yig'dim. Ya, xo'jayin ishlamaydi, hozir nimadir deb boshlaydi bu. Uka, halol. Somsa qilibsizlar? Yo'q, Jizzax milliy taomlar kayfiga ochganmiz. Ha, borib bitta somsa olib kel menga. Shunchalik tezmi? Bilsangiz bilarsiz. Bu Jizzax somsani o'ziki bu. Jizzax somsa yeyish uchun Jizzaxga borish shart emas. Shu yerda ham bor. Undan tashqari baliq bor, Hamid Olimjon oshi bor. Yegim kelib ketdi. Ro'zada ham ishlaysizlar? Ha, ro'za oyi 24 7 ishlaymiz. Saharli iftorligiga kelaverar ekanmiz. O'zi bitta somsa aytganman, shu ham kelmayapti. Tezroq yeng, bo'lmasa olib ketib qolishadi. Men. Hozir. Uf, charchadim. Uka, qaror. Mendan boshqa odam yo'qmi? Aa, Uka, somsa bormi? Somsaxona uzoqda, borib kelish kerak. Charchaganman. Somsa qolmadi. Xo'p, shashlik bormi? Shashlikchidan shashlik so'raganimda bermagandi. Alam qilsin, yo'q deyman. Shashlik ham yo'q. E, nima bor? Nima bor? Tuxum bor. Katta boshliq tekshirishga kelgan ekan. Qaysi tuxum berding? O'zi tuxum yeyman dedi. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо.